Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shariatimizda vafot etgan kishining yaqinlari va qarindoshlariga ta'ziya bildirib, Allohning hukmiga rozi bo'lish, musibatga sabr qilish haqida nasihatlar aytish va marhumga mag'firat so'rab, xolis duo qilish ta'ziyaning odoblaridandir. Rasululloh akram sallallohu alayhi va sallam bir hadis shariflarda marhamat qiladilarki, har bir musulmonning zimmasida ikkinchi musulmon birodariga nisbatan 6 ta burchi bordir. Uchrashganda salom berish, mehmonga chaqirsa borish, maslahat so'rasa yaxshi maslahat berish, aksirib hamd aytsa, unga duo bilan javob qaytarish, betob bo'lib qolsa ko'rgani borish va vafot etsa, janoza va dafnida qatnashish. Anvar Sobirov oilasida og'ir judolik bo'ldi. O'tgan hafta 6 yanvar kuni Sobirovlar oilasi uchun og'ir judolik bilan tugadi. Anvar va Og'abek Sobirovning jigari Murodbek Sobirov olamdan ko'z yumdi. Bu haqda Anvar Sobirov ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasi orqali xabar berdi. Biz marhumning oila a'zolariga chuqur hamdardlik bildiramiz. Haq taolodan marhumlarimizni mag'firat etishini, yoshlarimizga tavfiq va hidoyatda bardavom bo'lishlarini so'raymiz.